Ishimiz oson bitadigan bo'ldi. Bolakay, ketdik. Ketdik. Ey, bo'yini o'lchab olmadim-da. Ana, ana, ana. Bola bezovta bo'lyapti menimcha. Xavotir olma. Lalakuni turshukchalisidan taqib qo'yganman. Uzoq vaqtgacha tagini quruq saqlaydi, yumshoq, botmaydi, bezoda bo'lmaydi bola. Ana, adangni chaqir, tezroq kelsin, berib yuboramiz. Bo'pti, bo'pti. Bo'pti. Bolani данные larini o'lchadim. 70 santimetrga 10 kilo ekan. 100 ming so'rasa yetadi. Bo'ldi, 100 ming so'raymiz. Ana keldi. I ko'pilchimi? Aslo u bo'lmasinda. Borchi? Xullas gaplashdim. O'sha ko'pilchi ekan. Shuni so'radingmi? Jinnamasam, uni kichkina qizaloq bor-u. Ha. Ash ko'pilchini jiyani ekan. Pul so'radingmi? Vaqt bo'lmadi. O'zim so'rayman. Gaplashdim. Nima deydi? Ko'pilchi bor-u, Aha. mana qizchani tog'asi ekan. Bir xil narsani so'rab kelmadingmikin mabodo? Ha, pul so'ramaysanmi? Ha, vaqt bo'lmadi.